Iforing sezilar havoda, hidlaringga to'ymayman sira. Ovozing eshita. Assalomu alaykum oyijon, yaxshi dam oldingizmi? Otasiz katta qilgan o'g'limni sizga berib qo'yaman, yaxshi dam olamanmi? Egili. Bo'ldi, ya 3 ta bo'ldi-yu. Biz 3 tamiz. Uchalamizga 3 tadan bo'lsa ham 9 marta salom berishingiz kerak. Egilib. Choy turib uzatiladi. Shunaqa bo'lsin. Choy qolmadi. Choyni ichib olsin, damlab keladi. Oyim choy tugasa nima ichadi? Mayli, yaxshi ishlab keling. Onamning gaplariga xafa bo'lmagin. 1 yil sabr qilgin, ko'nikib ketasan. Xo'p bo'ladi deb tursang bo'ldi. Bo'pti, mayli. 1 yil dedimi? 1 soatda qo'lga olaman. Umidaxonni to'yda kachmen bolani ko'rdingizmi? O'sha mani katta akam bo'ladi. Ishonasizmi? 5 yildan beri qiz topolmayapsiz. Siz to'yda bir marta ko'rib, mukkora bo'lib qopti-da. Rosa mehribon qiz ekan dedi, lekin aksi ekansiz. Kenajon, ertalabki holat prosta hazillikda. Akangiz meni, yo'q, sizni ko'rgani qachon kelar ekanlar? Birinchisi hal. Barnoxon. Nima? Voy Barnoxon, to'yda bo'ynovchi bolani ko'rdingizmi? O'sha meni kichkina akam bo'ladi. Naq 5 yildan beri qizoqlar topolmayapmiz. To'yda bir marta sizni ko'rib mubtalo bo'lib qoldim. Mehribon qiz ekan deydi, aksi bo'lib chiqdi. Voy, unaqa demang, keyin-ye. Akangizni ko'rgani borasizmi? Somsaqa beraymi? Ikkinchisi ham hal. Oyjon, nima qilsam ekan? Ha, dadam bo'ydoq-ku. Oyjon, bilasiz, oilada katta farzandman. Dadam 5 yildan beri onamdan keyin o'zlari bizni katta qildi. Shu to'ydan oldin uylab qo'yaymi desam, xudamga o'xshagan mehribon ayol bo'lsa, dedi. Ha, shuda, ko'r bo'lsa ham, cho'loq bo'lsa ham, kar bo'lsa ham bitta er bo'lgani yaxshi kelin. Assalomu. Nima bu ahvol? O'chir ovozingni, biz buni homiladorlikka tayyorlayapmiz. Suhrob aka, uyimga borib kelmoqchi edim. Jinnimi, sen o'zi kelin bo'lib kelganga 3 kun bo'ldi-yu. O'chir ovozingni, tushundingmi? Qiz bola xohlagan payt otasini ko'rgan, borib kelish kerak. Birga boramiz, kelin.